Aka, nima ish qilish kerak ekan? Orqaroq turib mashinani qirib tashlaysan-u. Ozgina farosatdan ham bermaganda bularga. Orqaroq turaver, gaplashaveramiz shundoq. Xo'p, aka, nima ish qilish kerak ekan? Kombayni ish ishlayapsan. Kombay aka, 300 ming, 400 mingdan ishlayapmiz. Nima ish ekan o'zi, bilsak bo'ladi. 300 ming, 400 ming qayerdan olsan bunaqa narxi? Normal ishni ishlab turib bizni topmayapmiz kuniga. Nima ish, nima ish deysan, bor ko'rasan ishingni. Kuniga 100 ming so'mdan beraman sanlarga. Aka, kun ham sovib yotibdi. Mehnatimizga yarasha pul so'rayapmiz. Nima ishligini ham aytmayapsiz-ku, nima qilish kerak o'zi? Manga qara, chumo. Боковой dan qo'lingni olgin. Gapni ko'paytirma, 100 mingdan beraman uchalangga. Nima bo'pti? 1-2 soat ishlaysan, qaytib kelasan. Bari ertalabdan kechgacha turibsanlar, просто qiladigan ishlaring yo'q. Nima qilasan narxingni oshirib? Aka, narx oshirayotganimiz yo'q. Mehnatimizga yarasha pul so'rayapmiz. O'zi mardikor bo'lsang, senda qanaqa mehnatga yarasha pul bo'ladi, ukam? Boshni qotirmasdan o'tir, ishni bitirasan, kelasan. Aka, biz ham odammiz. Ja bunchalik kibrlanmang. Tarkibimiz bitta-yu. Sizga shu mol u dunyolarni kim bergan? Billa, o'zidan bular domlani yoqib oldi-yu. Xudo bergan. Sizga shu mol u dunyoni bergan Alloh bizga ham berishi mumkinmi? Bo'lishi mumkin. Bizani mardikor qilib qo'ygan. Sizlarni ham mardikor qilib qo'yishi mumkinmi? Mumkin. Nimangizga kerilyapsiz? Siz ham bitta biza qatori odam ekansiz-ku, aka. Ketdim. Aka, 100 ming bo'lsa ham ishlab kelaveraylik. Ya, menga qara, bitta narsani esingdan chiqarmagin. Avvaliy xor bo'lsa bo'lsa, oxiriy xor bo'lmasin. Tushundingmi? Bunaqa dalbo'yni tiqilyapti. Yur, ketdi, boshqa ish qilamiz. Shaharlardan soylari, shaharlardan soylari.